Зачем еще? И меня говорю, договорились, без слова, без ничего. Одна желание играешь. Окей, одна желание играешь. Я 3-0 победа. Давай без слова, без ничего. Выполняй желание мое. Ты серьезно хочешь, чтобы я показала всем нашу аудиторию? Это игра. А, это игра. Это реал. Это игра. Это батл. Окей. Все аудитория меня говорю. Давай, нету желания, нету желания. Окей, сейчас нету желания. Потом играем. Ты меня на любое задание говорю, на любое задание играешь. Это слово отвечаю. Джон, окей? Я не буду раздеваться, я не буду 18+ делать, я не буду это. Окей. Сейчас желания нету. Я полностью аудитория, все русские, все узбекские, все СНГ аудитория, я уважаю. Все меня аудитория, желания нету, говорю. Окей. А потом, следующий, завтра или послезавтра играешь, желание, говорю, на любое задание, без слова отвечаю. Окей, Джон? Окей. Сейчас нету желания. Окей. Ты красивый. Bye-bye. Давай, пока. Mayli, bir qoshiq qonidan o'tdim. Lekin menga похуй. Men aya o'tirmayman. Это o'yin, это oktagon. Mana bu yerda men sikilib, mana bu yerda men itday shartlar qilganman. Men qonini chiqarib olaman, liboyni, jonini chiqarib, jonini sug'urib olaman. Lekin bugun rahmim keldi mayli. Sizlarni ham rahmlaring keldi. Meni ham rahmim keldi mayli. Jonlaring sog' bo'lsin. Hamma yozyapti, mana shart berma deb. Men bir qoshiq qonidan o'tdim mayli. Потом boshqa kuni o'ynasam, bir qoshiq emas, yarim qoshiq ham qonidan o'tmayman, o'ldiraman. Tushundinglarmi? Meni xarakterim shunday. Men shartdan o'ynashni yaxshi ko'raman-da, akalar. Menga соперник, to'g'risini aytaman, SNGda соперник bo'lmayapti. Bir qonli shartdan o'ynayotgan odam kerak menga. Bular jalab bir normalniy, urvenli odam kerak. Bunaqa. Ciao, Oh, ciao, hello, assalomu alaykum. Italiana romeno, tu? I am from Uzbekistan. Ah, vabbè, traductore chat. Okay, come. Spuneți în chatul meu, traduceți-mi. Ăsta are 8.000 de oameni, e forță. Ya, kuchli ular. Kuchsiz odam bizga ulanmaydi. Hammasi kuchli. Hammasi kuchli. Endi uyda emasman hozir. Oilam bilan birgalikdaman. Uydagilarim, onam, ukam mehmon kelishgan. Mehmondorchilikda mehmon qilib turibman. Hali sportga, batlga to'liq ham qaytganimiz yo'q. Ertadan uyga qaytaman, o'zim uyimda o'ynayman, xudo xohlasa. Nasib bo'lsa. O'yin ham bo'laveradi, boshqasi ham. Просто endi oila kelgan payt 1 yildan beri onamni ko'rmadim. 1 yildan beri akalar rahmat. Rahmat, jonlaring sog' bo'lsin. Hamdo'st yuraysizlar akalar. 1 yildan beri oilamni ko'rmadim. Mana hozir diydori g'animat oilamni qo'ldan kelgancha aylantirib, mehmon qilib, onamni ko'ngillarini ko'tarib, menda bir soatgina, yarim soatgina vaqtim bo'lganligi uchun bugun ochdim. Faqat video qo'yib turibman, o'zim kirishga vaqtim bo'lmayapti. Kiramiz, xudo xohlasa, har kuni kajdadan kiramiz. Rahmat, jonlaring sog' bo'lsin akalar. Videolar qanday chiqyapti, videolar? Ko'rasizlarmi? Endi ja videoga qo'yishga anavi qilmayman. Omad zem deydi. U Qashqadaryodan. Rahmat akajon, joningiz sog' bo'lsin. Ko'rib maza qilinglar. Musofirda yurganlarda bir g'ujur uyg'otib qo'yapman, xafa bo'lmaysizlar. Men o'zim ham musofirman, men o'zim ham musofirda yuribman. 1 yildan beri ko'rganim yo'q edim. Oxirgi marta Shu oila a'zolarimni hammasini umraga, haj safariga jo'natganman. O'sha borib kelishdi O'zbekistonga, umra to'ylar qilishdi. Chiroyli elu xalqqa 1000 kishilik, 1,5 ming kishilik to'ylar qilishdi. O'shandan beri ko'rgani yo'q edim. Mana chaqirdim. Kelishdi. Aylantiryapman qo'ldan kelgancha. Ko'rib yig'ladim. Ay, yig'lamanglar. Men o'zim yig'laganim yetadi. Bechora onam ham yig'ladi. Ko'nglim boshqacha bo'lib ketdi. Endi sog'inch yomon narsa ekanda. 8 oy deydi. Ha, 8 oymi, bir yilmi, shuncha bo'ldi, ancha bo'ldi. Kim nechtalar kelib ketishdilar, keyin kelishmadida uydagilar. Tug'ilgan kunimda ham kelisholmadi. Unda ham, boshqada ham kelisholmadi. Qo'ldan kelgancha endi, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, duosini olaylik. Ona, otani duosini olish yaxshida. Voy, Murod akam, rahmat, akajon. Ota onalarni duosini olinglar. Nima demoqchi bu qiz menga? Firdavs akam, Tojikiston. Oh, Voice la oreche. Sardor, hello. Hello. Hi, I came out because she doesn't speak English and I speak English. I am. Little. Oh, where you from? Uzbekistan. Întreabă Ah, de unde ok. e, că vreau să vorbesc cu el, spangliști, spangliști mai repede, ațucă mangliști, mangliști. Mangliști, tu, mangliști mai repede, mangliști. How are you? How are you? Where are you living? In Uzbekistan? No. I am living Dubai. Dubai, you know? Întreabă-l câți ani are și ne îi How old mangliști, you? How old are you? You're very good looking, she Așa, așa, says. Mangliști, mangliști cu el, că poate punem. Păi taci că trebuie să vorbesc. Așa. Ah, you live in Dubai. Sardor, you live in Dubai, yeah? I am living Dubai. Dubai, you know? Ah, yeah, I recognized it. Lovely, amazing, yeah, good. I used to work in England for 17 years, and I used to work for Emirates. Emirates. Yes, Emirates. You know the Emirates airline? English little, little, lady. Emirates airline, Prince of Dubai. I know. I know Prince of Dubai. Prince of Dubai, I Yes, know. I work for Emirates airline. Emirates. Ah, da. Emirates. Emirates airline. Me in UK. Akajon. Buni qaranglar. Mana. Yotoqdan ham ko'rinadi, aka. Yotoqchani o'zidan shunday chiqqan. Вот. Ana turishini qaranglar. Tintib qolgan u qiz. O'zbekiston desam tanimadi. Pisand qilmadi, признавать qilmadi. Ha. Chiroyli, вообще bilan. Voy, chiroyli. Dubay chiroyli. Bye bye, lady. I am follow, okay. Bye bye. I follow you as well. Follow Sardor. Mwah. Follow, follow, follow. Follow, follow Sardor. Take care. Thank you. Take care, darling. Bam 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 bam. Xonachalar вообще шикарный ekan. Yotoqcha Burj Xalifaga qarab, Burj Xalifaga qarab shunday yotasiz, shunday ko'rinib turadi. Polni fontan, pantan, mantan hamma yoq ko'rinib turadi, ikkisi emas. Inglizcha bilmayman-da, inglizcha o'rganishim kerak. Bu kim edi bu? Kim edi bu? Assalomu alaykum. Farg'oda akajon. Yurak yumshab ketganda, yurak yumshab ketgan. Endi uydagilar sog'in, sikilib ketmaymiz Amirani. Sikaman men jalab. Beshuni Amir qamalib olmaymiz Amira. Zamira prap meni hozir kallamga Zamira, meni miyamga Pamira, boshqa birov dunyoni prinsessasi ham meni miyamga sig'maydi hozir. Meni hozir fikr xayolim oilamda. Men ham batlga hozir yarim chala bo'lib kirdim. Bir chin yurakdan o'ynashga kirganim yo'q. Yarim chalaga sikaman Zamira endi. Onasini omlariga kirib ketmaymiz, Zamira, menga hozir нахуй kerak, Zamira. Fikri xayolim oilamda hozir, ya. Pishiraymanmi? Hozir, по-моему, soat 11 bo'ldi. Ular soat 8:30, 9da ketishgani. Menimcha, qaytishadi. Qaytish oldi anavilarni kamchiliklarni qilib, narsalarni to'g'irlab, qo'ldan kelgancha anavi qilib qo'yaylik, haliroq ko'rishamiz. Kechroq ular uxlab qolishsa, yana ochaman, akalar. Давай, salomat bo'linglar. Qonlanib ketaydi. To'ylaringizga Hasrat xizmat bilan qilib o'zim deb beray, Mirobid yana Hasrat boshqa bilan to'yga o'zim deb kelib qoladi. Ya, yerga tegishi shart emas endi. Bola chaqalarni to'yiga bo'lsa ham bo'laveradi. Ha? Ё-моё, перчаток нету вообще.